الكلام يبشاطرني المحبة والهياما وينثر شعره درا مضيئا لصحب طيبين هناك رام. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz, hürmetlik qarindoshlar va hamshirlar, hammanglarga qilmoqchi bo'lgan navbatdagi darsimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning farzand tarbiyalash haqidagi tutib mangan yo'li, o'lchimi degan shu kitobning dastlabki 17 muqaddimaninki 7-si. Ata-onalar uchun farzandlarning ularga barkat bo'lgan haqidagi xush bishorat. Demak, biz ilgirgi darslarda o'tgandek, biz bu farzand tarbiyalash haqidagi tafsili usul, chora degan boshqa masalalarga tushishdan ilgari shu farzand ko'rishdan ilgirgi bo'lgan shu ota-ona va tarbiyachilarda bo'lish tegishli bo'lgan bir qism sifatlar yoki hozirlash tegishli bo'lgan tasavvur, e'tiqod, aqida degan narsalar haqida so'zlashni zo'r ko'rganlik uchun mana bu 17 dona muqaddimani oldida qo'ydik. Mana bu 17 muqaddimaning ichida aqida xarakterlik ba'zan ko'rsatmalar va ota-ona bo'lgan kishi yoki tarbiyachi bo'lgan kishi o'zining qo'lasizligi bolalarni manda deb e'tiqod qilish kerak. U bolalar bizga nisbatan sinoq, bizga nisbatan bir ne'mat deganga o'xshab bunday qarashlarda, tasavvurlarda bo'lish kerak degandek e'tiqod xarakterlik ba'zi muqaddimalar va ba'zilari shu tarbiyachi bo'lmoqchi bo'lgan kishi yoki ota-ona bo'lmoqchi bo'lgan kishida manda sifatlar bo'lishi lozim degandek shu farzand ko'rishni ilgirki mo'yin bo'lgan bir qism sifat yoki e'tiqod degan narsalar haqida shu 17 muqaddimani yig'inchoqlagan. Shunga bu darsdagi 7-muqaddima ota-onalar uchun bolalarningki barkat bo'lgan haqidagi xush bishorat. Mana mu'min kishi shu bola farzand haqida bu bir xush bishorat bo'lgan bir ish ekanligi to'g'risida Rasulullohning ba'zi hadislarini va ulamolarning ba'zi so'zlarini berib o'tamiz. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan naql qilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dediki: "İza matal insanu inqata'a amaluhu illa min salasin." İnson vafot bo'lib qolsa, uningki hamma amali to'xtab qoladi. Ya'ni hamma amaliga ajr berilish to'xtab qoladi, lekin 3 ishninki ajr to'xtamaydi. Ular bo'lsa sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Ular bo'lsa sadaqa jariya, ya'ni Allah yolida ma'lum bir masjidni vaqf qilib masjid silish yoki Allah yolida ma'lum bir zaminni yoki ma'lum bir daraxtni yoki bir suv buloq degandek narsalarni bino qilib qurib qo'yib ketish, mana bu mu'minlar foydalansin, ushrakatlar foydalansin degan maqsadda bunday ajr bo'lsin, uzilmay degan maqsad qilgan bunday vaqf xarakterlik davomlashadigan shunday sadiqalarni sadiqa jariya deymiz. Bu narsaniki ajri insonga o'lgandan keyin ajr yetib turadi, shu kishilar foydalansalar. İkincisi paydalangan ilim. Yani paydalangan ilim deganda yoki shu inson o'zi boshqalarga o'rgatgan ilim, demak u o'rganguchi boshqalarga o'rgatib degandek shu qiyomat qayim bo'lib shu ilim boshqalarga yetkazib tursa, uning ajri shu o'rgatgan kishiga bo'ladi. Yoki bo'lmasa shu ilm o'rgatishga yordam qilgan kishi yoki bir ilm ma'lum bir kitobni, ilmiy kitobni boshqalarga shu vaqf qo'yib qo'ygan kishi yoki bir ilmiy bir islomiy shar'iy yaxshi bir foydali kitobni yozgan kishiga yordamlashib shu kitobni bir kompyuterlarga kirgizib bergan yoki shu kitobni bisishga iqtisodiyot yordam qilgan degan ashunday kishilar mana bu paylangan ilm degan narsani sadiq jariyalatda qo'yib qo'ygan bo'ldi. Demak, boshida biz sadiq jariya deydi, undagi ikki narsaning hammasi sadiq jariyaniki xarakter olgan demakchi. Paylangan ilm u jariy bo'lib turgan bo'lganligi uchun bu paylangan ilmi sadiq jariyadek ajr inson o'lgandan keyin yetib turadi degan gap. Uchinchisi solih bola, ya'ni shu inson uchun duo qilib turadigan yaxshi solih farzand. Solih degan gap yaxshi tarbiya ko'rgan, Allohga itoat qilgan, o'ziniki xotin bola-chaqasiga Allah bekitgan shariat qonun bo'yicha muomala qilgan va jamiyatga Allah bekitgan qonun bo'yicha hukm yurgizgan yoki muomala qilgan. Bunda baliki u ota-onasi vafot bo'lgandan keyin ota-onasiga duo qilgan. Demak, bunda farzandniki agar ota-onasi duo qilmasa-mu, shu ota-onasiniki shu madrasaga berganligi, ilm o'qitishga evatganligi degandek ishlari sababli u bola shu oyatlan bo'lsa, shu yaxshi solih ishlarni qilib yurgan bo'lsa, shu bola qilgan amalniki ajri ota-ona yetgandan boshqa bola
ota-onasi uchun duo qilsa, o duomi yana yetib turadi degan gap. Demak, bola ota-onaga duo qilsa, qiyomat kunidagi qiyinchiliklarningki hal bo'lishi, osonlashishi va qabrdagi azoblarningki yo'q bo'lishi deganga shu bolaniki, "Ey Alloh, ota-onamdan qabr azobini ko'tarayotgan, qiyomatning qiyinchiliklarini ko'tarayotgan" deganda shu duosiniki sabab bo'lganlik ish qilib berdi demak. Demak, bu yerda farzandimiz bo'lsa, farzand ashuna solih bo'lsa, bizga duo qilib, qiyomat kunidagi va qabr azobiga o'lgandan keyingi qiyinchiliklarimizga, bizniki azoblarimizga shu bolamizning duosi sabab bo'lib yengillaydi ekanmiz deganni o'ylashning o'zi bir xush bishorat ota-ona nisbatan. Ham buni o'zi barakat degan gap. Barakat deganing ma'nosi shu bir ishniki izchil davomlashib turishi, ya'ni bir yaxshilikningki izchil davomlashib uzun muddat bo'lishi yoki abadiy holatda bo'lishi, mana buni shariatningki islohidagi barakat deb ataymiz. Yani barakatning ma'nosi shu. Ya'ni sizga muborak bo'lsin degan bo'lsak, bu deganlik sizga bu yaxshilik mangulik yor bo'lsin yoki uzun muddat izchil sizdan ayrilmasin degan ma'nodagi gap. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh degan va barakatuh bo'lsin. Meli shu muborak bo'lsin degandagi barakat tilash bo'lsin. Alloh barakat tilash bo'lsin degandagi shu barakatning hammasining ma'nosi Alloh sizga taqam shu ya dunyoviy yaxshilik bo'lsin, yoki oxiratlik savobli ish bo'lsin, sizga izchil davomlashib tursin degan ma'nodagi gap. Demak, shu yaxshi solih ota-onasi uchun duo qilib turgan solih bola deganlik mana bu ota-ona uchun barakat deganlik, shu ota-onaga savobniki, ajrniki, yaxshilikniki toki vafot bo'lgandan keyinmi üzülmey turadiganlikqa mana bu barakat degan. Bu barakatdan inson xush bishorat hosil qilib, farzand ko'rishga, farzandi bo'lishga oldiraydi, ham Alloh taoladan tilaydi, duo qiladi, turmush quradi. Mashina bilan dunyo oxiratga avot bo'ldi degan gap. Yana Ibn Abi Hatim Abu Darda radhiyallohu anhu dan naql qilgan asarda Abu Darda radhiyallohu anhu shuni deydiki, biz Rasulullohning qishida umrining uzun bo'lishi haqida parang qilib qoldik. Ana Rasululloh dediki, shak shubhasiz Alloh taolo hech bir jon egisini ajali kelgan chaqda kechiktirmaydi. Ömrünün uzun bo'lishi deganlik Alloh taolaning bir bandiga solih farzandlarni ato qilishi, bu farzandlarniki shu ota uchun ya ona uchun duo qilishi, shuning bilan bu farzandniki duosining shu ota-onaning qabristimi yetib turadiganligi mana bu ömrning uzunligidir deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuna ömrning uzunligi haqida shuna ta'lim bergan deydi. Bu hadisni Ibn Kasir rahimahulloh tafsirida bayon qilgan, buni Hakim Kanzul Ummal degan shu hadis to'plamida naql qilgan deb keltirgan. Bu hadisniki isnodi seyzeyiplikini ahlini etmagan bir yerde. Qanday olmasın buniki ma'nisi ulamolarniki tafsirga muvofiq ulamolarning shu Rasululloh hadisiga sizlar ham ulash ömrni uzartidi degan shu hadisga bergan sharhlarga muvofiq bo'lgan bir asar hamdi. Bu balkim ya sahabning so'zi bo'lishi mumkin, yoki Rasulullohning so'zi bo'lishi mumkin agar uni biz zayb degan vaqtimizda. Agar sayyoh qolib qolsa Rasulullohning so'zi bo'lgan bo'ladi. Demak buni ahlining shu farzand tarbiyasi haqida shu hadisni keltirgan. Imom Buxoriy Adabul Mufrad degan kitobida Ebu Hureyre radhiyallohu anhudan naql qilib deydiki, turfa'u lil mayyit ba'da mawtihi darajatuhu fayaqul: "Ey Robbi, ayyu shay'in hadha?" Fayaqulu lahu waladuka istaghfara lak. Mayit vafot bo'lgandan keyin uningga darajasi ko'tarildi. Demak, darajasi ko'tarilib ko'rsatildi. Shundan o banda deydiki, o mayit deydiki, "Ey Robbim, bu qaysi narsa bu? Nima narsa bu?" deganda Alloh uningga deydi, "Mana bu sen uchun mag'firat so'rab turadigan balang." Demak, qabrning o'zida mayitga shu balaniki ota-ona uchun mag'firat so'raganlik sababli shu mayit, shu ota-ona qabrning ichida qabrning azobini yengillaydiganligi, uning darajasi yuksak ko'rinadiganligi, jannatdagi darajasi uning ko'rinadiganligi deganlarga shu solih farzand sabab bo'ldi degan gap. Bu hadisni Tabrani Avsat nomli kitob chiqqan, buningda bir turkum zayb ravili bo'lgan, bular boshqa ulamolar tomonidan ishonch kitob deyilgan. Buni Haysami Mejmu Zavoid degan kitobda shu o'xshash lafzlardan chiqqan. Demak, ravilari ishonchlik deb bir qismini shuna desa, bir qismini bu zayb deb qaragan. Demak, ma'nosi sahih, ma'nosi to'g'ri deb ahlining buningga shu farzand tarbiyasi haqida bu hadisni keltirgan. Abu Ya'la degan muhaddis kishi Anas radhiyallohu anhudan Rasulullohga ko'tarilgan marfu hadisda shuna naql qildiki, "Al-mawludu hatta yablugha al-hinsa ma amila min hasanatin kutibat li walidihi aw li walidayhi wa ma amila min sayyi'atin lam tuktab alayhi wa la ala walidayhi." Farzand balog'at yashiga yetganga qadar qanday bir yaxshilik qilgan bo'lsa, bu yaxshilik o farzandniki dadasi uchun yoki ota-onasi uchun putilib turadi. O farzand qanday bir yomonlik qilgan bo'lsa, o yomonlik o farzandga va farzandniki ota-onasiga ham putilmaydi. Demak, bu yerda nima chiqadi deganda,
tug'ilgan farzand shu temizlishi, ya'ni 6-7 yosh degandek ozaq aql biraz tushangidek ozaq aql yoshiga yetgan holatni 6-7 yosh holatni shuni temizlishi deydi, aql yoshi deb o'lmalar. Shu yoshga kirishni ilgari albatta uning hech bir nima yo'q, gunoh qilib qolsa, yozilgan ish yo'q. Ham yaxshilik qilib qolsa-mi, u aqli bo'lmay qolib qolsa, u yaxshiligi yozilmaydigan o'lmalar shuni bayon qilgan. Ammo 6-7 yosh kirgandan keyin toki balog'atga kelgan qadar farzand ashuna solih amal qilib qolsa, namoz o'qib qolsa, boshqa ishlarni qilib qolsa, ota-onasi o'rgatganligi uchun buniga farzandga ajr bo'ldi, ota-onasi ham ajr bo'ldi. Ammo farzand baliq aql bo'lishini ilgari qilgan yomon eski ishlariga ota-ona bu shirk olmaydi. Ya'ni shu farzandning qilgan shu yomon ishlari uchun u farzandga gunoh yozilmaydi, ham u farzandning ota-onasi qilgan ishlarga gunoh yozilmaydi. Navoda u farzandning shu gunoh ishlayotganligini ota-ona ko'rmasa. Ammo ota-ona ko'rsa, u farzand agar noshiyan bir ishni qilgan bo'lsa, shu cho'nlaq qilib qolsa, ig'ir gunoh hisoblangan, ayni bir ishni qilgan bo'lsa, yoki bir boshqalarga ziyon uradigan bir ishni qilgan bo'lsa, ya bir noshiyan bir ishni qilgan bo'lsa, lekin biz uni kichik bo'lgandan keyin ishim bo'lmaydi deb turgan bo'lsa, shu ota-ona gunohkor bo'ldi degan gap. Ammo unda chog'da ota-ona uni darhol to'sish lozim bo'ldi. Mesela sarang, kichik bola deganlar odatda bir ig'ir bir gunohni qilgan bo'lsa, u kichik bolaga sarangga gunoh yozilmagan bilan uni ko'rib, uni to'smagan kishilarga gunoh yozilgan shu. Demak, bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda kimik bir munkarni ko'rsa, qo'li o'zgarsin dedi. Hargizmi bir gunohni ko'rsa demadi. Gunoh deganlik bilan munkar deganlik ikkisi farq bor demakchi. Chunki sarang bilan kichik bolaning qilgan bu gunoh ishi u sarangga kichik bola gunoh emas, lekin munkar. Munkar deganlik shu inkor qilish deyish bo'lgan ish. Shunga u hadisda kelgani gunohni ko'rsanglar demay, munkarni ko'rsanglar deganda bir alohida bir balog'atlik bir so'z bor bu yerda, umum bor demakchi. Mayli u munkar shu aqli shu joyda kishidan chiqqan bo'lsin, mayli aqli shu joyda bo'lmagan, mayli baliq aqlimga yoki sarang shunday kishilardan chiqqan bo'lsin, munkar ko'rgan kishi o'zgartishi farz kifoya degan gap. Shuning uchun bu yerda shuni qolmasinki, bola yomonlik qilib qolsa ota-onaga yozilmaydi ekan deb, bolaning yomonlik qilgan ko'rgan chog'da uni boshqamiz kerak emas. Bu deganlik shu ota-ona bir yo'q yerda o bola yomon gunoh qilib qolgan bo'lsa, bu bolaga ham yozilmaydi, ham ota-onaga ham yozilmaydi. Ammo yaxshi qilib qolsa, shu bolaga yozildi ham, ota-onaga ham yozildi. Chunki ota-ona shu yaxshi ishni qilishga tarbiya qilib, o'rgatib qilganlik uchun. Demak, buni nima qilganda, mana bu temimizniki shu bolalarniki ota-onaga berkat bo'lganligi haqida, shu ota-onalar uchun xush bishorat degan bu tema mana shu hadislar bilan yo'ri demakchi. Alloh taolo barchamizni farzandlarni haqiqiy o'zimizga muborak va barakatli bo'lishga sabab bo'lgan tarbiyalashga Allah muvaffaq qilsin. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. تعاهدنا بأن نرقى ثريا نبدد كل جهل أو ظلام ألا يا صاحب فاضلكم جناني وهذا الشعر يقرئكم سلام